Ozod mikrofon xizmatingizga shay. Voqea hodisalar haqida xabar bering. 420-724-971-539 420-602-612-713 Andijon viloyati Baliqchi tumani pensiya jamg'armasining xo'jalik ishlari mudiri Osiyo Qo'chqorovaning ozod mikrofonga arz qilishicha, unga nisbatan uyushtirilgan tuhmat o'z tasdig'ini topmagandan so'ng u ma'naviy va moddiy zararni qoplashni so'rab fuqarolik sudiga arz qilgan. Qo'chqorovaning so'zlariga ko'ra, sud ham uning ishini adolatli ko'rib chiqmay, da'vo arizasini rad qilgan. Sudning ustidan yuqori idoralarga qilgan shikoyatlarim yana o'sha sudning o'ziga qaytarib yuborilyapti, deydi Osiyo Qo'chqorova. Osiyo bilan men Sadriddin Ashur suhbatlashdim. 2015-yili sentyabr oyida men Baliqchi tuman jamg'armasini juda katta perplata noqonuniy ish qilayotgan mansabdor shaxslarni ustidan shikoyat qilib yozganman-da men. Va bu anaqa ochilgan bu narsa. 160 million kamomat chiqqan, boshqa bo'lgan. Rahbarim pensiya jamg'armasi Andijon viloyati meni ishdan yo'qotish maqsadida 15-sentyabr kuni meni guruhga jo'natdi. 5ta o'zini xodimini jo'natdi-da, suvni kamomat uyushtirib, boshqarmada turib, hamma narsani anaqa sonini ko'paytirib, keyin meni tumanga kelib inventarizatsiya qilishdi va menga aytdiki, agar o'z xohishingiz bilan ariza yozib bersangiz, dedi Ismoilov nomiga, sizda 5 million kamomat chiqdi, biz prokuraturaga ishingizni oshirmaymiz, dedi. Meni aybim tumandagi noqonuniy ishlarni yozganim uchun edi. Kimga ariza yozib bermaganimdan so'ng 5 million emas, 2.5 million 47 turdagi tovar moddiy qiymatliklarni Qo'chqorov va Osiyo talon-toroj qilgan deb meni prokuraturaga berdi. Shu 2.5 million tasdig'ini topmadi. Men 1 yil kurashdim. 2016-yil dekabrda yutib chiqqanimdan so'ng 2017-yil fuqarolik ishlari bo'yicha men boshqarmamdagi rahbarlarimni ma'naviy va moddiy zararimni undirish uchun fuqarolik ishlariga berdim men. Sudga berdim. Chunki prokuror ularga jinoiy ish qo'zg'amadi, tuhmat statyasini qo'ymadi. Fuqarolik ishlari sudyasi 8 oy meni ishimni ko'rmadi. Sababsiz sun'iy chaqiruv uyushtirib ajrim chiqardi, ko'rmay qoldirilsin, Qo'chqorov va sudga kelmadi. So'ng men u sudyani ustidan yozganimdan keyin Andijon shahar prokurori protest kassatsiya yozdi. Qo'chqorov va Osiyoning ishi asossiz ko'rmay qoldirilgan dedi. Menga odil sud tashkil qilib bering deb Shavkat Mirziyoyevga yozdim men. Hamma faktlar bilan yozdim. Yozganimdan so'ng bular meni 4-avgust kuni realni chaqirdi. Haqiqiy chaqiruvni to'xta qilmay chaqirdi. 11-avgust kuni hamma aytgan sud qarorlarini 43 ilovadagi narsani olib bordim. Endi vakilsiz kelgansiz. Sizni sudingiz qoldirildi, keyingi haftaga vakil bilan keling dedi. Sudga vakil bilan bordim, bir hamkasbim bilan. Borganimdan so'ng sudya hech narsani muhokama qilmadi, da'vo arizamni rad qilardi. Keyin men qani odil sud O'zbekistonda, nima uchun rad qilyapsiz? Meni bular talon-torojchilikda prokuraturaga berdi 2.5 million. Meni javobgarlikka tortilmadim men, tasdig'ini topmadi-yu desam, bular dedi, ma'muriy javobgarlikka tortilmagan. Prokuror aytaveradi sizga dedi. Viloyat prokuror egam 26 dekabr kuni 2016-yil ko'rgan ma'naviy va moddiy zararlaringizni fuqarolik ishlari bo'yicha sudga berib undiring rahbarlaringizni deyapti. Lekin hech qaysi qonunda ular javobgarlikka tortilmasa ma'naviy zarar to'lanmaydi degan joyi yo'qda. Men bularni virtual qabulxonasiga 12 marotaba, oliy sudga 7 marotaba ariza qilganim uchun bular menga qasd qildi. Hech qanday muhokama qilmasdan ochiqdan ochiq da'vo ariza rad etilsin dedi. Da'vo arizangizda nima deb ko'rsatgansiz endi? Da'voim ma'naviy zarar, ma'naviy zararda. Men bir yil ma'naviy zarar ko'rdim, moddiy zarar ko'rdim. Bu 2.5 million meni kamomatim emas. Men o'g'irlab stol sullarni sotib olganmishman-u, u tergovda hech qanday menda kamomat emas, 1.5 million ortiq chiqdi. Uning uchun meni buxgalterim sudlandi, ishdan bo'shadi. Xodimga yetkazilgan ma'naviy zararni qonunda men undirishga haqliman-da. Men qancha sog'lik yo'qotdim? Men bir oyog'im devonxonada bo'ldi, bir oyog'im respublika prokuraturasida bo'ldi. 2015-yil sentyabrda boshlangan narsani 2016-dekabrga yetib bormayapti. Men kimni ustidan shikoyat qilsam, shikoyatim aynan u insonning qo'liga kelib tushyapti. Qani haqiqat, qani menga odil sud? Ozod mikrofon tinglovchilarimizga o'z fikrini erkin ifodalashi uchun berilgan bir imkoniyatdir.
Ozod mikrofon ruhunda berilgan fikrlar uchun Ozodlik radiosi tahririyati mas'ul emas.